ozma yoshimcha yurgan olamanda, keyin sochimni shakar-choycha qilib buyab yuraman o'zim. Kimdir qaraydi bugun o'zi menga? Yana shu patakkalar keldi. Menga aytyapsizmi? Yo'q, Kamila lolo, keling. Endi o'tiring. Men sochimni shakar-choycha qilib yaltiratib qo'ying. Siz keratin nazorat qilyapsizmi? Shogirdlaringiz qilyapti ekan-ku, o'zingiz nazorat qilasizmi? Albatta, o'zim hammasini nazorat qilib turaman. Yaxshi chiqsin-da, men sochim juda nozik. Nima so'rayapsiz o'zi Lola opa? Lola opa qarang-chi, o'zi to'g'ri yuvyaptimi bular? Nima qilyapsiz? Boshingizni engashtirib turing. Lola opa, boshim qaynatyapsizmi, yonib ketdi-ku. Voy, bu qanaqa? O'zi shunaqa bo'lishi. Bu aynan bir soch uchun mo'ljallangan, ya'ni kalla uchun mo'ljallangan. Nima qilib turibsiz bu yerda? So'sh mumkin emasmi? Boshimga nima qilyapsiz ko'rmoqchi edim. Sochimni men juda ovqat qilyapsizlarmi nima balo? Voy, sabr qilib tursangiz hammasi yaxshi bo'ladi. Tak, soch qalay chiqdi? Endi men silliq kalla deykan-da. Endi patak kalla deyishmaydi, endi silliq kalla deyishadi, silliq bosh deyishadi. Lola opa, sizga bir asli haqiqatni aytmoqchi edim. Sizga kelib ish jarayoningizga o'rganmoqchi edim. Ko'zim pishiqligimni. Model bo'lib kelib, ko'rib, tomosha qilib o'rganib olmoqchi edim. Xuddi shunaqa. Model bo'lish shart emas, o'quv kurslarim bor-ku. Qimmat bo'lsa kerak ancha. Endi kimga qimmat, kimga arzon. Yanvar-fevral oylarida skidkalar bo'lyapti, aynan o'quv kurslariga. Lola opa, men har kuni darslarga kelolmayman, viloyatlarga chiqib ketishim mumkin. Shundan nima qilishim kerak? Offlayndan tashqari onlayn kurslarim ham bor. Masalan, masofadan turib o'qisa ham bo'ladi yoki kursni sotmasa ham bo'ladi. Offlaynda, masalan, kelib o'qishga ham bo'lib o'quv kurslarini, masalan, 15 kunlik tanlasa, 5 kun o'qib, ketib viloyatga ishlab, yana 5 kun, 5 kun qilib bo'lib o'qisa ham bo'ladi. Ya'ni sharoitlar hamma shogirdlar uchun zo'r sharoitlar yaratib beramiz. Eng asosiysi, menda o'qib chiqqanlaringdan keyin o'qishga sarf qilingan pulni bir oyga qolmay 2-3 barobar qilib chiqarib olsalar ham bo'ladi. Menga qarang, sizga o'sha bitta mashinacha olamanmi? Uy ham qo'shib olasiz. Vau!